Farmalarni 7 balli shkalada baholaymiz. Yettinchisi bu oksandrolon, ya'ni оральный preparat ichiladigan hisoblanadi. Bu сухой massamizni oshiradi, bizani более рельефный beradi и kuchimizni oshiradi. Bu preparatni ayollar ham foydalansa bo'ladi. Oltinchisi bu primabalan, более легкий preparat hisoblanadi, bizani gormonalniy fonimizga ta'sir qilmaydi, ya'ni yumshoq preparat hisoblanadi. Дозировка ni ko'proq qilishimiz kerak и bu сразу bilmaydi effektini, накопительный effekti bor. Bundan ham ayollar foydalansa bo'ladi. Beshinchisi bu testosteron, ya'ni farmakologiyani bazasi hisoblanadi. Biza qanaqa preparatlar ishlatishimizdan qat'iy nazar testosteron qo'shishimiz kerak. Testosteron bizada baland bo'lsa, qolgan hamma narsamiz ham yaxshi bo'ladi. To'rtinchisi boldenon, bu ham сухой мышечный massani oshiradi, ishtahamizni oshiradi, lekin qonni quyultiradi. Uchinchisi masteron. Masteron более жесткость beradi bizaga, potensiyamizni ko'taradi, sochimiz to'kilishiga ham shu narsa sabab bo'ladi. Ikkinchisi nandrolon dekanat, bu масса набор da asosan ishlatilinadi, ya'ni biz uni qilganimizdan keyin вес olishimiz tezroq bo'ladi, сустав dagi og'riqlarimiz qoladi, soch to'kilishi nandrolonda pastroq bo'ladi, lekin libidoni tushiradi. Birinchisiga keladigan bo'lsa, eng topda turadigan bu trenbolon hisoblanadi. Trenbolonni tushunishinglar uchun aytaman, testosteronni анаболический действия si 100 bo'lsa, trenbolonniki 500, ya'ni testosterondan 5 barobar kuchli effekti. Buni qilganimizdan keyin biz нереальный результат qilamiz, lekin buni zarari ham xuddi shunaqa нереальный bo'ladi. Побочка si qolgan farmalarnikidagi, trenbolondagi beradigan побочка yo'q. Eng побочка si katta preparat bu trenbolon hisoblanadi. Bu videoyim bilan sizlarga farmakologiyani targ'ib qilmayapman, ma'lumot bo'lish uchun sizlarga eslatma qilib ketyapman. Farmakologiya haqida ko'proq ma'lumot bilmoqchi bo'lsanglar, blogimga obuna bo'linglar.